Respekt. Mana Damas'ga O'zbekning mashinasiga 1 tonna 700 kilo. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines Flight 2998 bound for Atlanta, Georgia, with continued service to Dallas-Fort Worth International Airport. Aziz zadning bo'lsa sinib ketib qolibdi, ko'rib turganlaringlar, uzilib tushgan, cho'rt uzilgan. Xullas Damas'ni mana ko'rinishi bo'yicha u ortishgan mashinaga. Texpasport qo'limda turibdi-da. O'zi to'la vazni buni 1353, mashinaning yuksiz vazni 850 da. Taxminan o'zi yarim tonna ortish kerak. Bunga 1,5 tonnaga yaqin ortib qo'yishgan yuk. Mashinani bes kuchi yetmay qolib, operatorlarni ko'rsating 124 ga o'xshab, xullas mana balon yonmachasiga bo'lib qolgan xullas. Yonmachasiga yurib, takoy buni o'zi pulga qildirishadi-yu, tekinga qildirib qo'yganlar. Siz necha tonna ortgansiz Damas'chilarga bu videoni jo'natib qo'ying. Bunaqa mashinani qiynamanglar, toychog'ini. Nechtaga joy bor? Yana 2 qopga joy bor ekan. Bu degani 1 tonna 8 kilo sig'diraman deganingizmi? Bizning gruzchilar eng zo'ri.